Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun yana kurka jo'jalarimizni olib chiqdik. O'tgan safar qo'yganimda faqat katta parchasini olgandim. Hozir endi ikkalasini ham bitta qilib mana chiqardik. Shu yerda boqishga sal oyoqlari yoyilsin deb ikkita parchani ham bitta qilib qo'yganmiz. Mana ko'rsalar bo'ladi. Topish oson, qaysi parchaga qaralganini mana bitta kichkinalari ham bor, kattalari ham bor. Ajratish oson. Mana ikkalasi katta parcha o'zi, katta bo'lib qolishgan. Kattalarni endi 100 mingdan olamiz. Kichkinalarni ham chiqardik. 75 ming, 70 mingdan beraveramiz. Mana katta, bitta kichkina yuribdi. Parcha ham o'zi normal katta bo'lib qoldi. 2 oylik bo'lib qolgandir. Mana telefon qilish uchun nomer 99 058 61 41. Hali ham qoldi. Menimcha o'tgan safar olganimni telefon qilmayotganlar sababi o'zi tugadi deb o'ylashyapti, lekin yo'q. Mana kattalaridan 11 ta qoldi, kichkinalaridan ham 11 ta qoldi. Mana obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar. Hammaga xayr.